200 тысяч, я просто должна озвучить эту сумму, потому что мы собирали их в Инстаграме. Спасибо вам огромное. Вы просто потрясающий человек. Можно я вас обниму? Да. Хорошо, что есть такие люди, как вы. Спасибо вам Спасибо, огромное. спасибо. Всего вам хорошего, всего доброго. Пусть у вас все сложится. Спасибо. Спасибо. Спасибо еще раз. Lapatkani yotqizishim kerak edi. Qanaqa yashashyapti? Men pul jo'natsam, yashash sharoiti yaxshi bo'ladi. Pul jo'natmasam, ozgina qiyinchilik ko'radi baribir. Блогер сейчас приедет, тоже, которая с нами жила здесь, она тоже сделала сбор. 1 200 000 rubl tangani oldingiz. Endi nima qilmoqchisiz bu pulni, aka? Qachon O'zbekistonga ketasiz? Endi nima qilmoqchisiz bu pulni? Hamma qiziqyapsiz pulingiz bilan. Kommentariy to'lib ketdi, aka, pulni oldi, pulni oldi degan gap bilan, aka. Nima qilamiz, aka? Tez kunda qaytamiz avvalambor.